Assalomu alaykum. Bizani kuzatayotgan do'stlar. Bu mashinamiz surishni sotiladigan mashin, promo egada turibdi. 2018-yil texpasport, kuzov 2019. Kraska 100% rodnoy, zavodskoy metan, GBO, naqd pul beriladi. Bugun 15-may. 15-may. 6-iyun. Mashinani bozora tayyorlash kerak. Tayyorlama oldi, sotar avvalladi, naqd pul avvalladi. 105 million so'm bitadigan bahosi. Kraska 100% rodnoy. Zavodskoy metan mashinamiz. Ideal holatda 120 000 km yurgan. 97 kodi bilan 515 66 99. Alib sotarlar bo'ladigan bo'lsa, ular bugun sotiladi. Surishni sotish kerak, oformlanasini, hamma narsasini 100% garantiya. Mashin ideal holatda. Kraska rodnoy, 120 000 probeg, zavodskoy metan. Bilka 2019. Texpasport 18. Qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, 97 kodi bilan 515 66 99 nomerlarga telefon qilasizlar. Naqd pul avvalladi. Oformlanishiga garantiya.